Mana hozir yana boshqa keyingi joyga ham keldik. Bu yerda mana katta очередь ekan. Hozir sekin очередь ga turib, u yerda nima tarixiy narsalar borligini bilib olamiz. Ay, uzr, tualet ekan bu. Қоян жасқан ғой сол. Қатты скоростьпен келе жатқан ғой деймін, былай басымен кіріп кеткен. Men seni ko'ryapman. Beraka. Beraka, o'zim ukam bu. Bozorga keldik, mol sotdik. Mol arzon. Like bosish kerakmi? Pek bo'lsa. Yo'q, yo'q, obunachilar bosib olish Like kerak. bosish kerak, o'rtoqlar. To'xtang. To'xtang, kingdagi. Digi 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 digi. Burma, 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 ketdi, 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 ketdi. Ot tot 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 tot. Shasila yig'ishtirilsin. Ajoyib parvoz sizlarga tilaymiz. Kuningiz xayrli va xatarsiz bo'lishini 5 minglik shashlik endi To'raqo'rg'onda. Mayli, xo'sh bo'lsin. Bugun kechki paytga ikkita kuchuk sho'rva o'rtoq tushur. Yangi stashkan ustidan ham ikkita itvatcha, itvatchaligini qilib mana sakrayotibdi. Ma. Ke, ke. Hayotimda odamni ko'rganim cho'milganmanu, lekin itni ko'rganim cho'milmaganman. My God. 2025 yilda nimalarga erishdingiz? Hech narsaga. Hazillashyapman. Nimalarga erishdingiz? Hech narsaga. Bilasizmi, ushbu telefon sababli 50 mingtadan ortiq inson yiliga jabr ko'radi. Bilingki, ogohlikda Обед. Akarachka bilan o'rdak go'shti. Hali yarim soatdan keyin tayyor bo'ladi. Ungacha men qo'llarimni yuvib kelaman. Bu hech nima bermaydi. Bu bir nosni kayfida kayf, kayfida kayf. Hech nima bermaydi. Mana Sherobod tumanida Choriq qassob buva degan chavag'onimiz bor. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar, xo'p? Dadasi, uzoq yo'lga ketyapsiz. Yoningizga bitta sherik oling, uxlab qolasiz. Ha, bo'pti, yo'ldan bitta попутный sherik olib olaman, xo'p. Ha, yigitlar, qayerga ekan? Vodiyga yangi yilga uyga ketyapmiz. Assalomu alaykum. Tekinga olib ketaman, faqat bitta shartim bor. Uyingizda bir yil ishlab beraylikmi? Ay, yo'q, gaplashib ketasizlar, uyqum kelib qolishi mumkin. Ha, bo'ldi. Boshqa o'z manfaatingiz yo'lida foydalanmaysizmi? Chiqinglar. Men oldida ketaman. Bagajni ochoring. Amaki, mafiyamisiz? Ha, yo'q, endi nima deysan, uka? Mafiyalar shunaqa katta jiddiy yuradi, oq. Ha, yo'q, yo'q, uka, o'zim uchun olganman. Bu Haval H9 mashinasi. 7 o'rindiqli. Sidinalarida abdub, abagriff, cruise control, xullas hamma narsasi bor. Mana ekranni, monitorini kattaligini ko'ryapsanmi, uka? Undan tashqari bunda eco, sport, standart, hali pesok rejimi ham bor. Dubay cho'llariga olib borib drift qilsang bo'ladi, uka. Bluetooth ham bormi? San kulyapsanmi ustimdan? Ula. Bechara o'sha qiz va qizil gul yerda yotgan ekan. Uni o'lib yotganini ko'rib Sekin yoshlarni ko'zim, soatga qarasam 15 kam yuribdi dedim. Esimda ham chiqmaydi. Ey, ukalar, odam qo'rqitmanglar, anaqa bir ota, ona haqida qo'shiq eshitib ketaylik, a? Bor o'shaqasi, ona papkadan bitta zo'ridan bor. Uyqusi kelmayaptimi ish qilib? Zo'rmi? Zo'r. Assalomu alaykum, ona. Sizni yo'qotishdan qo'rqaman. Mandagi o'g'ilni katta qilganingizga rahmat. O'lta ulfat bilan el jo'ta dushmanligini o'rgatdingiz. E, uka, qo'shiq aytaman deb basharam tupuruq qilib yuborishdi. Jim ketaveraylik, ha? Jim. Amaki, uxlab qolyapsiz-da. Nima uryapsan? Uxlaganim yo'q, jim ket. Yet. E, amaki, o'z ketib qolar. Yo'q, ketgani yo'q, yaxshiman man. Ye. Ana ko'zingizni yumdingiz, ko'zingizni. Jon uka, bu tabiiy holat. Odamning ko'zi yumilib ochiladimi? Jim ket.